Bu qanaqa ishlaydi, bilmayman, lekin siz aniq hayron qolasiz. Hozir ekranda siz новогодний шарик larni rasmini ko'ryapsiz va xohlagan joyingizdan xohlagan rangingizdagi шарик ni tanlab, uni ustiga bundoq barmog'ingizni bundoq qo'yib turasiz, lekin ekranga tegib ketmang. Ana endi mana shu tanlagan шарик ingizni eng yaqinidagi ko'k шарик ka olib borasiz barmog'ingizni. Ana endi o'sha hozir barmog'ingiz turgan шарик dagi eng yaqin yashil шарик ka olib borasiz barmog'ingizni. Ana endi esa mana shu barmog'ingiz turgan шарик ni eng yonidagi qizil шарик ka barmog'ingizni mundoq qo'yasiz. Hozir shokka tushasiz. Barmog'ingizni oling. Mana shu joyda siz hozir barmog'ingizni qo'yib turgan edingiz. Qanaqa qilib bu tryuk ishlaydi, bilmayman, lekin albatta bu videoni do'stlaringizga ham yuborib qo'ying, ular ham sinab ko'rishsin.